Olimning cho'ntagi oxirgi 2 oylarda onasini davolatish xarajatlari tufayli deyarli qurib qolgan edi. U pul izlay boshladi. O'zingda yo'q, olamda yo'q. Bu maqolni olam butunlay yodlab bo'ldi. Tog'alaridan bor yordamni olib bo'lgan bo'lsa, oxiri betini ikki qarich sidirib, otasining oldiga borishdan boshqa iloj topolmadi. Ko'zlari mo'ltillab, g'iltillab pul so'radi. Umrida birinchi marotaba. Umrida oxirgi marotaba. Otasi esa bor puliga o'gay ukasi uchun hali maktabni bitirmagan, ona suti og'zidan ketmagan o'spiringa mashina olib berganini ro'kach qildi. Kim biladi, balki maqtangandir. Uyga kir, dedi otasi. Mashinani yuvamiz. Men nima deyman u, qo'bizim nima deydi? Olim ko'z yoshlarini otasiga ko'rsatmaslikka tirishib ortga burildi. O'shanda olim tasodifan Bars haqida eshitib qolgan edi. U haqida xolasi xabar bergandi. Olim pul qidiraverib sinlang qurdi. Bizdan uncha uzoqda bo'lmagan bir joyda yashaydigan yigit bir talay mashina sotib olibdi. Endi odamlarga ijaraga berayotgan emish. Men tufayli kimningdir qora qozoni qaynasa, o'zimni baxtiyor hisoblayman deyayotganmish. Kel, sen ham shu odamga uchraginda mashina narxida pul so'rab ko'r. Olim xolasi aytgan manzilga oyog'ini qo'liga olib yugurdi. Mashinani ijaraga berayotgan insonni qiynalmay topdi. U aytgan hujjatlarni 2 soatda tayyorlab keldi. Menga mashina emas, shuning qiymatidagi pulni bera olasizmi? Ishoning, siz aytgan shart bo'yicha oyma-oy to'lab beraman. Iloji bo'lsa 2 ta mashinaning puli kerak menga. Shartnoma imzolanayotgan xonada 4 ta kishi bor edi. Hamma olimga yalt etib qaradi. Tinchlikmi? Bittasi kammi? Olim yuragi to'lib turgan edi. O'zini bosa olmadi. Men yolg'on gapirmoqchi emasman. Qo'limda hunarim va o'zimga yetarlicha pulim bor. Ammo bu kam. Onam betoblar. Olimning tovushi bo'g'ilib qoldi. Ularga kerak bo'lgan dori, shunga pul kerak. Stol atrofida olimni qabul qilayotgan katta yoshli erkak unga hayron tikildi. Uka, biz axir Kamol aka, yigitga aytgan pulini bering. Agar yetmasa yana bering. Olim o'shanda ortiga o'girilgan va ilk bor Barsga e'tibor berib qaragan edi. Ko'rinishidan u yigit juda ham yosh va g'orga o'xshar edi. Olim o'zidan 3 yoshlar chamasi katta bu yigitning ko'ziga tikildi-yu, u ko'zlarining juda ham ma'yus ekanligiga ahamiyat berdi va o'sha ma'yus ko'zlarda o'zini ko'rdi. Dori olib kelinib, u bilan onasi emlangach, olimning quvonchi ichiga sig'madi. Sababi bir kundayoq onasi beri qaradi. Butun tanasiga quvvat quyilgandek bo'ldi. Go'yoki 10 yoshga yashardi. Anchadan buyon yotiqlik bo'lib yotgan joyidan boshini ko'tardi. Qadam bosib yura boshladi. Ovqatlarini o'zi icha boshladi. O'g'li va qizlari bilan ko'p-ko'p gaplashdi. U tinmay jilmayar, hazil-huzul qilar edi. Bono bir haftada olamdan o'tdi. Yonayotgan sham oxirgi lahzalarda ko'proq yog'du sochar ekan. Bonoda ham shunday bo'ldi. Uning so'nggi lahzalari olim topib keltirgan dori sababli og'riqlarsiz kechdi. Vaqti kelib olim o'ziga onam uchun nima qila oldim degan savolga yana o'zi qo'limdan kelgan barcha imkonni ishga soldim degan javobni yorug' yuz bilan ayta olishiga sababchi bo'lgan inson Bars edi. Olimning holidan xabar olib turishni yigitlarga tayinlab qo'ygan Bars onasining o'limini eshitib ta'ziyaga keldi. Shunda Bars mahallada yashaydigan o'ymakor usta yasab bergan yog'ochi og'ir naqshli tobutni ko'targanda oyoqlari chalmashib ketayotgan, egniga yupqa matodan chakmonga o'xshatib tikilgan, uzun yupqa ton tashlab, belini bog'lab olgan, o'sha kiyimidan yelkalari qirra-qirra bo'lib chiqib yotgan olimni ko'rganda yuragi achib ketgandi. Olimning esa yig'lashga ham majoli qolmagan,
Ko'zlari shu choqqacha yig'idan qizarib emas, qabarib ketgan bir alfozda mo'lt-mo'lt qilib ketardi. Olimning turmushga chiqqan katta singlisi homilador ekan. Oy kuni yaqin bu yoshgina juvon shunchalik dotladiki, bir muncha vaqt o'tib umuman ovozi chiqmay qoldi. Ammo ovozsiz butun hovlini chinqiriqqa to'ldirsa bo'lar ekan. Hovli nima? Olamni chinqiriqqa to'ldirsa bo'lar ekan. Ularning barchasi Barsning quloqlarini teshib yubordi. U o'sha kuni janoza bo'lgan uydan arang chiqib ketdi. Oradan bir hafta o'tib, olimning mo'jazgina firmasida o'sha kungi stol yonida hujjat to'ldirib o'tirgan yoshi katta kishi paydo bo'ldi. Olim Barsning firmasi bilan birinchi bitimni o'sha kuni tuzdi. Dastlabki obyektni qurib berishga shartnoma imzoladi. Uning yoniga o'zinikilardan tashqari yana 20 ta ishchi qo'shib berildi. Oradan 3 yil o'tib esa olimning firmasi yopilib, u Bars bilan teng hamkor sifatida ishlay boshladi. Endi uning qo'lida 3000 tadan ortiq ishchisi bor edi. Qalay, ishlar ketyaptimi? Dedi Bars, olim Qobulov uzatgan hujjatlarni ko'zdan kechirar ekan. Obyekt qachon foydalanishga topshiriladi? 6 oydan keyin. Yo'q, kech emasmi? Asosiy ish bitgan hisob-ku. Faqat pardozlash ishlari qolgan deb yozgansan mana bu hujjatlarda ham. Olim jilmaydi. Shunda kulgichlari yalt etib ajraldi. Bars unga qarab o'ylandi. Tavba, 100 ko'ngilning oynasi deganlari rostda. Bu yigitning ko'ngli tozaligi beg'ubor tabassumidan ham ko'rinib turadi. Sherzod aka, eng qiyin, ya'ni qo'l tutadigan ish mana shu mayda-chuyda hisoblanadi. Undan keyin bilasiz-ku, obyekt bitishi bilan darrov topshira olmayman. Talay sinov o'tkazamiz. Hech qayerida kamchilik qolmaganmikan deb obdon tekshiramiz. Aslida maqtanib qo'yay. Qilgan ishimizni yaqinda xizmatingizga olgan arxitektor deb atalayotgan yigit ham maqtadi. Undan maqtov eshitishdan ko'ra kino ishlab Oskar mukofotini olgan oson deyishadi. Shundan bilavering endi. Shunday degan, ochig'i maqtamayman. Barcha ta'rifni ishni topshirganingda olasan. Bars shunday dedi-yu, olim o'ziga nimadir demoqchi bo'layotgani, ammo aytolmayotganligini his qildi. Menda boshqa gaping yo'qmi? Sherzod aka, kecha yonimga bir kishi kelgandi. Bu bilan uchinchi kelishi. O'zining aytishi bo'yicha, uylar oldi sotisi bilan bog'liq ishlarni yuritarmish. Menimcha norasmiy. Xullas o'sha kishi men yo'q deb qat'iy bosh tortishimga qaramay, tinmay bir iltimos bilan tiqilinch qilyapti. Men unga bu obyekt bo'yicha barcha qarorning qabul qilish huquqi faqatgina Sherzod Mansurovichga tegishli. Biz faqat qurilish bo'yicha javobgarlikni o'z bo'ynimizga olganmiz desam, hech gapga tushunmayapti. Ochig'i gap o'kmas xiladan ekan. U Anvarovning shundoq ham bosh qotiradigan ishlari ko'p. Siz ham masalaga bee'tibor bo'lmasangiz, ularga yordam bergan bo'lar edingiz dedi. Xullas u desam u deydi, bu desam bu. Axir muddaosini sizga aytib qo'yishimni iltimos qildi. Xo'sh, nima ekan uning muddaosi? Bars olimga sinchga o'tkildi. U mana shu qurilayotgan obyektimizga xaridor topmoqchi. Yoki bo'lmasam yaxlit sotib olmoqchi. Boshlang'ich to'lovini to'lab. O, zo'r-ku, dedi Bars kulgan bo'lib. Ammo uning ko'zlari kulmas edi. Biz-chi biz, nima shaftoli yerkanmiz unda? Ishchilarni jonini qiynab, tuproq yutib, guvala, a? Nima uchun ekan bu ishlar? Kim uchun ekan? Dardimiz pul bo'lsa, pul topishning bundan oson usullari ko'p. Olim Barsning jahli chiqqanini avval ko'rmagandi. Hayiqibgina boshini egdi. Bars uning ahvolini ko'rib shashtidan tushdi. Sokin ovozda gapira boshladi. Bu uylarning egasi bor uka. Men bu uylarni kimga topshirishni allaqachon hal qilib bo'lganman. Bu uylar eng avvalo shu mahalla, shu tumanda yashaydigan insonlarniki. Hozir mahalla komitetiga so'rovnoma yuborganmiz.
haqiqatdan uyga muhtojlar. Xonadonida ko'pchilik bo'lib qisilib qolgan serfarzand oilalar, yoshi keksa qariyalari bor xonadon egalari, boquvchisini yo'qotgan oilalar, nogironlar bu uylarning eng haqiqiy egalari bo'ladi. Yana surprizimiz ko'p. Shu yerda ishlayotgan ishchilardan 50tasi ham ro'yxatimizga kiritiladi. Mana Olimtoy, gapning o'g'il bolasi. Olim jilmaydi. Haqiqatan ham o'g'il bola gap bo'ldi, aka. Alloh fayzingizni bersin. Bars o'rnidan turib, uning yelkasiga shapatiladi. Barchamizni olim ekan, barchamizni. U xonani tark etar ekan, olim uning ortidan muhim gap aytmoqchi bo'lib og'iz juftladi. Ammo jur'ati yetmay, ko'zlari bilan Barsni jim kuzatib qoldi. Olimning gapirmoqchi bo'lgan so'zlari Afrozaga taalluqli edi. Bugun usalni jahldan tushiradigan, taftini bosadigan, dardiga malham bo'ladigan zo'r yangilik keldi. Barsning yigitlari orqali jo'natilgan yuk manzilga yetib boribdi.